Assalomu alaykum, Saidjon obunachi. Sababi sement almashuv bo'ladi. Umuman tog'lar yo'q. Любой aeroportda mutlaq бесплатный. Shata aeroportga o'zi nima maqsadda borasiz va siz ertalab soat 8:00 dan 8:30 Baliq suvda 100 yil cho'milsa ham baribir sasiydi deydi. Azizlar, biz aeroport Damadiyga kelyapmiz. Hozir bitta Bahora choyxonasida choy ichib, ustozlarimiz Hayotbek Ahmed va Yo'ldoshbek Karimovlarga что bitta zo'r savolim bor. Hozir ular gaplashib turishdi. Что savolni beraman va o'zlaringiz analiz qilib ko'ringlar. Assalomu alaykum, mani ustozlarim. Mana shu birinchi qalamni o'sha vaqt ruchka ushatgan bo'lsa, vaqt qalam ushatib qo'ygan insonlar. Kattakon rahmat aytib qo'yaman avvalambor. Assalomu alaykum, Saidjon obunachilari va bizni kuzatayotgan vatandoshlar. Kam yaxshi bola. Maqtab beyli bitta minusini aytib qo'ymoqchiman. Shuncha harakat qiladi, sekin O'zbekistonga ketib qolaveradi. Shuning uchun poddashga qilib turinglar. Shu bola mashada yursin. Mashada bir foydali kontent chiqarsin. Iloji kameramni qilsiz 3 kishi ko'rinsin. Albatta. Siz ham ko'rining. Albatta. Gapingizga qo'shilaman. Shu mashitni ko'proq podeshga qilinglar, чтобы keta olmay qolsa, mana shu klientlari ko'payib, mana shu podeshkada keta olmay qolsa, endi odam yig'ib surib yuboryapti. Bu safar uramiz shekilli. Og'ir bayrashdan bo'lyapti, dangasalik kutyapti. Gap yo'q. Ustozlar, sizlarga bitta savolim bor-da. Qaranglar, mana hozir aeroportga borib, sizlar ham mana misol hammamiz bitta vaziyat kontent bajaryapsiz. Misol kontent olamiz xalqqa. Aeroportga o'zi nima maqsadda borasiz va siz ikkovlaring nima maqsadda borasiz? Ommaga kerakli informatsiyani chiqarib berishmi yoki aeroport temalari sizlarga qiziqmi? Birinchi o'chirda shu musofirda yurgan aka-ukalarimiz hammasi ham misol aeroportdagi holatlarni bilmaydi. To'g'ri. Ish joyida turib nima desa bo'ladi? Shu informatsiyani to'liq shu holat bo'yicha, ya'ni kunlik informatsiyani siz taraflama yoki Yo'ldoshbek aka taraflama, men taraflama olib tursa, bu biz foydamiz tegsin degan maqsad o'z aslida boriladi. Ikkinchidan gapni ochig'ini aytamiz, hammamiz aviakassamiz bor. Orada bizni o'zimizni xizmatimizni taklif qilamiz. Bu boshqa, ya'ni yomon ma'noda borib olib, buni misol aldab bu kunda har xil yomon narsalar qilmaymiz. Samaqalami birinchi o'chirda shu musofirda yurganlar uchun manfaatli video qilish maqsadida boramiz. Aeroport Damadiyda 5-viqtda turibmiz. Juda ham ko'pchiliklar mana shu Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston uchuvchilar faqatgina mana shu 5-viqtdan kirgan. To'g'rida O'zbekiston havo yo'llari Uralskiy va Qanot aviakompaniya reyslari mana shunda bo'ladi. Qo'limdan kelguncha ichkari holatlarni, umumiy tog'lar yuribdi, nima bo'lyapti, bagajlarda hamma narsani sizlarga informatsiya mobaynida videoga joylab boraman. Albatta bu videoga befarq bo'lsangiz bittadan like bosib qo'ysangiz, keyin mutlaq besplatniy, чтобы keyingi informatsiya sizlarga tezroq yetib borishini iltimos qolaman. Kommentariy ham birinchisida Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Iyun va iyul oyiga aviabiletini aksion holatda Telegram kanaliga joylab boryapmiz. Maksimal darajada qo'llab-quvvatlab turasiz deb umiddaman. Ko'proq aytsam, to'g'risini aytganda aziz yurtdoshlar, bu aeroportlarda masalan Jigulskiy, Vnukovo, Domodedovo va Sheremetyevolarga borib sizlarga kontent olib beraman. Nima sababdan? Birinchi sabab iloji boricha yangiliklarni yoritib borish. Ikkinchi sabab do'stlar, to'g'risini aytganda menga aeroportda unchalik muhim emas. Informatsiya nimaga? Sizlarga o'xshab meni ham dokumentim 100%, xohlagan aeroportimda xohlagan paytimda uchib ketaveraman. Prosta chet mana dachlarda ishlaydigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Umuman dokument yo'q do'stlarimiz bo'lishi mumkin. Mana shularga yangilikni yoritib boramiz. 30-iyundan keyin o'sha через QR-kod orqali razvedkaga kirib, shu dalshi ish olib boradi. Hali bu qonun chiqqan, lekin kuchga kirgani yo'q. O'zingiz ehtiyot qilinglar, qarang, kuzatishda davom eting. Azizlar, aeroport Domodedovoda shunday ko'rsating kiravishda, shunday kirasizlar. Kirganingizda birinchi bitta mana kassasi ham 203-chi Qanot aviakompaniya hozir registratsiyaga ketyapti ekan. Toshkent, ikkita Toshkent ketyapti ekan. 157 dan top 154-stoyka bu Qanot aviakompaniyaning stoykasi. Mana hozir 20-40, mana 20-40, 20-30 aviakompaniya Qanot 23 kilo bagaji bor, 5 kilo ruchnoy kladi bor. Doim mana shunda bo'ladi, hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. SCN kompaniya Damadiyda Urganchda asoslangan 163 dan 159 dan 160-stoyka mana shu Urganchga bo'ladi. Kelaverasizlar yurtdoshlar, biz chetda. Aeroport Damadiyda vazirlar, qaranglar mana Qozog'iston, Qirg'iziston, Belarus, Armeniyaga bilet olganlar, passajir talon olasizlar, mana shundan olib kelib, bu tomon chiqib ketasizlar. O'zbekiston, Tojikistonga u tomondan chiqib ketasizlar. Hozir tog'lar yo'q. Va hozir kechki holatda hozir registratsiyalar boshlandi aeroport Domodedovoda. Uralskiy aviakompaniya 189 dan 193-stoyka polniy Uralskiy aviakompaniya bo'ladi. O'zgarish bo'lmaydi. Doim registratsiyalar mana shunday ketadi mana. Namangan, Farg'ona, Qarshi, Samarqand mana shu yerda bo'ladi. O'zgarish bo'lmaydi. Bu yoqda
Toshkent aviakompaniya O'zbekiston havo yo'llari 32 bagaj bilan Toshkent mana shu yerda bo'ladi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Xohlagan paytlaringizga kelib bemalol uchib ketasiz. Aeroport amalda vahimali emas. Unaqa oldin endi kimnidir holati juda ham jo'ska edi degan insonlar uchun hozir ancha o'zgarib ketgan aeroport amalda mana 174 dan 177gacha O'zbekiston havo yo'llari 32 bagaj. Yonginasida 224-kassa. Savollaring bo'ladigan bo'lsa, bagaj shartlamoqchi bo'lsang, bemalol ishlarga abrashsa qilaverasizlar. Va bu tarafda 178-stoyka bu yuklaring kelib proverka qilsalaring bo'ladi. Mutlaq besplatniy. Shu yerda proverka qilib, keyin olib borsalaring bo'ladi azizlar. Aeroport Domodedovo hozirgi kunda вообще нереально zo'r. Like bosib qo'yasizlar albatta, kommentariyada o'z qoldiring. Oxirgi marta qachon uchgan bo'lsangiz, aeroportda bunaqa vahimali joyi yo'q. Mana 194 dan to 207-stoyka Bishkek, hozir vaqtda Domodedovo Bishkek, Domodedovo Ush. Mana shu yerda bo'ladi. Mana ko'rasizlarmi, qancha stoyka Qirg'iziston reysga xizmat qilyapti mana. Mana shu yerda Bishkek, Ushga, aviatrafikka bilet olganlar mana shu yerga kelasizlar. Ortiqcha yuk 350 rubldan to'laysizlar. Bagajlaringni ham bo'shnalarni ortiqcha yuk bo'lsa. Bu yoqda Samon Air O'zbekiston Tojikistonni Xo'jandga qaytga olishdan qat'iy nazar bu yoqda Samon Air bo'ladi, bu yoqda Bishkek bo'ladi azizlar. Kimda kim men borib chamadon topshirdilaring, passaj tanlovlaring va sizlarni stikloga jo'natdi. Bagajlaring shu talabga javob bermay stikloga jo'natsaga, mana yerda 209-chi mana shu yerga kelib stikloga berasizlar. Besplatniy mana shu yerga kelib topshirasizlar. Shunaqa gaplar. Xullas, mana shu yerda mana shu ikkita taraf Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston reyslari mana shu yerda bo'ladi azizlar. Aeroport va shu o'ta go'zal. O'zbekiston, Tojikistonga shuni mana shu yerdan registratsiyadan o'tgandan keyin mana bu yerdan chiqasizlar. Ya'ni yozib qo'ygan. Mana Международный tamoyilni kontrolga mana shu yerdan chiqib kirib ketasizlar. Hozir ikkinchi qavat ko'rsataman. Ikkinchi etajdan ko'rsatilgan bo'ladi. Umuman tog'ola yo'q. Mana shu yerdan shundoqqina chiqasizlar. O'zbekiston, Tojikiston bemalol mana shu yerda kirib ketsalar bo'ladi. Ya'ni tamoyilni kontrollar juda katta, juda keng. Biometrik danlikni berasiz, отпечаткani topshirasiz, so'ng ko'rinib turgan bo'lsa, отпечаткаga topshirilyapti. Shunaqa gaplar yurtdoshlar. Hazar ko'rib tursa, aeroport Domodedovoda maza qilib yuribmiz. Mana birinchi etaj tog'ola umuman yo'q, absolyutni tog'ola yo'q. Nimaga bilasan, sizlarga zo'r sir aytaman. Mana shu O'zbekiston Airways Nuku aeroportga reyslar o'tib ketgandan keyin aeroport Domodedovoda qo'pol qaytganda reyslar juda ham kamayib ketdi. Bitta Domodedovo Toshkent reysi bor xolos, boshqa endi yaqinda qanot charx aviakompaniyada juda ko'pchilik hali o'rgangan yo'q qanot charxga, lekin O'zbekiston havoyolarining 90% o'tib ketgani uchun qo'pol qaytsa klient qolmadi. Qancha klient kam bo'lsa, bu aeroportga shuncha minus. Endi iloji boricha klient to'plash kerak-ku. Shuning evaziga hozir aeroport vashita chotki. Va sizlarga yana sirni aytaman. Bilinglar, любой aeroportda soat 20:00 dan 20:30 gacha, ertalab soat 8:00 dan 8:30 gacha umuman proverka bo'lmaydi aeroportdan. Nimaga? Sababi sement almashuv bo'ladi. Akalar, mana shu narsani inobatga olib qo'yasizlar. Shutobi mana shu vremyalarga to'g'rilab kelsalaringiz, birorta tog'larga tushmaysizlar va bizning yordamimiz kerak ham bo'lmay qoladi. Balki kimdir ko'rish shunaqa voqea bo'lgan bo'lsa, kommentarda o'z fikringizni qoldiring. Qilayotgan mehnatimiz sizlarga yoqayaptimi, yoqmayaptimi yoki boshqacha harakat qilaylikmi, nima kerak bo'lsa sizlar uchun iltimos qilaman, kommentarda o'z fikringizni qoldirib qo'ying. Sizlar uchun Saidjon Airways xizmati, arzon aviabiletlar kerakmi, aeroportda kutib olib kuzatib qo'yish xizmati kerakmi? Farqi yo'q do'stlar. Sog' bo'lasizlar, like bosib qo'yasizlar. Endi Qozog'iston, Qirg'izistonga shunday mana shu yerda mana aeroportga shunday chiqib, mana shu yerdan kirib ketasizlar. Qozog'istondan Qirg'izistonga yozib ham qo'yibdi. Rasmlarga necha baho. Lekin Domodedovoni tasvirlab berishdi. Ya'ni tashqaridan to ichkarigacha chotki tasvirlab berishdi. Qaranglar. Like bosib qo'yingizmi? San'atiga gap bo'lishi mumkin emas akalarimdan. Ya'ni kim chizgan bo'lsa ham. Azlar hozir Prilot zonasiga chiqdim. Aeroport Domodedovoda kelib qo'nishga absolut chotki. Shu biometrik danlik beriladi, отпечатка palisi beriladi. Bu vahimali narsa emas. Shu patentga borib nima vazifani bajarasangiz, aeroportda ham xuddi shu narsa. Barcha umumiy aeroportida отпечатка palisi topshiradi. Shu 25 minut, 30 minut, 40 minutda o'sha odamni chiqayotgan ekan. Sizlar uzoqlashib, like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Sizlarga kerakli informatsiyalar chiqarib beryapmiz. O'g'oni qaranglar, yomg'ir yoryapti. Tog'alash aeroportdan chiqdik biz. Inshaalloh sizlar uchun biz xizmatda qo'ldan kelguncha kerakli informatsiyalarni chiqarib berdim degan umiddaman. Befarq bo'lmasdan videolarga like bosib, podpishka qilib turasizlar degan umiddaman azizlar.